Assalomu alaykum, ahli YouTube. Hammaga opti marangali salom. Sizlar bilan har doimda Rustam Qosimov. Bugungi videomda sizlarga do'stlar talablarga binoan telefonlarimizning narxlari va xarakteristikalarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Mana do'stlar, hozir Farg'onamizning sentridamiz, ko'rishingiz mumkin. Mana Farg'onamiz sentri dehqon bozori bu tomonida. Qaysi sentrdan sizlarga videomizni olib ko'rsatib bormoqdamiz. Mana 10 tonna o'rnimizda do'stlar, Artel telefon magazinlari ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarga ko'rsatib o'tadigan magazinimizni, telefon magazinimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sentrimizdan do'stlar, mana Samsung magazinimiz Temur akamizning telefon magazinlariga keldik do'stlar. Endi ichkariga sizlarga kirib, telefonlarning narxlari va xarakteristikalarini ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, ichkariga kirib o'tdik. Endi sizlarga birinchi bo'lib ko'rsatadigan telefonlarimiz sizlarga Redmi telefonlari xarakteristikasi va narxlarini tanishtirib o'tamiz. Birinchi sizlarga ko'rsatib o'tadigan tanish telefonlarimizda mana Redmi Note 8 oling. Redmi Note 8 Pro telefonimiz do'stlar, 64 megapiksel ultra kamera, 67 megapiksel ekan uzunligi do'stlar, adashib ketibmiz. Batareykamiz 4,5 ming hajm ekan, ko'rishingiz mumkin. Oldi kameralarimiz ichki. Oldi kameralarimiz 12 megapiksel ekan, telefonimiz juda ham chiroyli va ideal holatda ishlangan. Ikkita SIM karta va chipimiz. Note 8 telefonimiz, 8 Pro telefonlar nechta bo'lyapti? 3 100 000 so'm Redmi Note 8 Pro telefonlarimiz bo'lyapti. Keyingi telefonlarimiz sizlarga ko'rsatib o'tadigan telefonimiz Redmi Note 8 C deb nomlangan telefonimiz ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, do'stlar, 4tali kamera, 48 megapiksel, batareykasi 4000 do'stlar. Redmi Note 8 C telefon nechta bo'layotgan narxlari? 2 900 000 so'm Redmi Note 8 C telefonlarimiz bo'lyapti ekan. Keyin sizlarga ko'rsatib o'tadigan telefonlarimiz, qara telefon. Redmi Note 8 o'zi telefonlarimiz ekan. Bular narxlari qanaqa bo'lyapti? 2 250 000 so'm Redmi Note 8 telefonlarimiz o'zlari bo'lyapti ekan do'stlar. Keyin telefon. Bu ham Redmi Note 7. Mana bu telefonimiz Redmi Note 7 telefonlarimiz ekan. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Narxlari necha bo'lyapti? 1 750 000 so'm Redmi Note 7 telefonimiz bo'lyapti ekan. Keyin ko'rsatib o'tadigan telefonlarimiz Mi 9, eng oxirgi model ekan do'stlar. 3tali kamera, 48 megapiksel ekan. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Ekranimiz AMOLED. Bu necha bo'lyapti? 4 475 000 so'm bo'lyapti ekan Redmi Mi 9 telefonlarimiz do'stlar. Keyingi sizlarga tanishtirib o'tirgan telefonimiz Redmi Mi 9 Lite ekan. Keyin ko'rsatib o'tgan telefonimiz, bu telefonimizdan 48 megapiksel, ekranimiz AMOLED, batareykasi 4030 hajm ekan do'stlar. Bu qancha bo'lyapti? 3 700 000 so'm Redmi Mi 9 Lite telefonlarimiz bo'lyapti ekan. Keyin ko'rsatib o'tadigan telefonimiz Huawei P Smart Z degan telefonimizni sizlarga tanishtirib o'tyapmiz do'stlar. Operativniy pamet 4 operativniy pamet, общий pamet 64 GB do'stlar. Bu kameramizni kamerasi tepaga chiqadigan ekan do'stlar. Selfie qilayotgan oldiga yuqoriga chiqar ekan kamerasi. Bu qancha bo'lyapti taxminan? 3 750 000 so'm Huawei P Smart telefonimiz bo'lyapti ekan. Yana bu Redmi telefonlarimizda qaysilarmi?
Redmi 8, Redmi 7, Redmi 8A, bular Redmi 7A. Redmi 7A'lar tanıştıralım. Bular tanıştırmadın. 4000 mAh batareyka, hatırası 32 GB hatırası, kamerası 12 MP hatırası. Ham ücretli, yakışı telefonu. Ya namus duruyor. Nahlar ne için? 1250. 1250 mAh Redmi iPhone 7'den. Dizayn olgan, sifatchasi bo'lgan. Modelini bir qat aytib o'ring. Redmi A7. Redmi A7 telefonlarimiz bo'layapti ekan. 1250 ming. 1250 ming so'm bo'layapti ekan. Ranglari necha xillari bor bularni? 4 xil rang. 4 xil ranglari mavjud ekan do'stlar. Mor, Redmi Note 8 telefonlarimiz necha xil ranglari mavjud? Bularda 3 xil 4 xil rangi bor. 3 xil 4 xil ranglari mavjud ekan. Mana qizil, ko'k. Yo'q, bular Redmi 8 o'zi. Redmi Note'lar da 3 xil rang bor. Qora, oq, sinchi. Bagati svet, mana shu oq bilan sinchi. A 8 o'zida bo'lsa qizil, ko'k, qora rang bor. Redmi'larimizda keyingi sizlarga tanishtirib o'tirgan telefonimiz Redmi S2 telefonlari ekan. Bu xarakter chiqqanmi? Buni xarakteristikasi 16 megapiksel kamera, 2ta unda ham kamerasi bor. Orqada 2ta kamera tushgan, chatni palz bor. Ekran duymi 5.5, почти 6 hisoblansa bo'ladi. Narxi 1700. Narxi Redmi S2 telefonimizning narxlari 1700 ming so'm bo'lyapti ekan, aziz do'stlar. Bular Huawei'lar. Huawei'lar sizlarga tanishtirib o'tamiz narxlarini. B20 Lite. B20 Lite aytaman. 925 ming. 1 million 925 ming so'm Huawei P20 Lite telefonlarimiz bo'layapti ekan do'stlar. 2 talik kamera, 1 megapiksel ekan. Bular U6 2019 yil model. Bular ham yaxshi telefon, kojumli, chuqur arqasi kojumli, 32 GB pamet, 3 GB operativniy pamet, kamerasi 13 megapiksel i 8 megapiksel. Yaxshi telefon, byudjetni. Huawei U6 2019 telefonimiz 1 million 455 ming so'm bo'layapti ekan do'stlar. Undan keyingi U5. Keyingi sizlarga tanishtirib o'tirgan telefonimiz Huawei U5 2019 telefonimiz ekan do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin, operativniy pametimiz 2 operativniy pamet, o'sha pametimiz 32 GB ekan do'stlar. Narxlari necha bo'lyapti? 1 million 250 ming so'm Huawei U5 2019 telefonlarimiz bo'lyapti ekan aziz do'stlar. Keyingi tanishtirib o'tadigan telefonimiz O8 1008 SE. Bu Huawei U5 Lite. U5 Lite ham shunday. U5 Lite shu U5 2019 da mini hisoblanadi. Ekran HD. Unda ham 16 GB xotirasi bor, 8 megapiksel kamera, 3000 mAh batareyka. Narxlari mana 1 million 100 ming so'm Huawei U5 Lite telefonlarimiz bo'layapti ekan do'stlar. Keyingi telefonimiz sizlarga ko'rsatib o'tamiz mana. Qizil telefonimiz. Qanaqa modelni? Mi 8 SE. Mi 8 S SE, shunaqa model. SE degan model ekan do'stlar mana. Mi telefonni ko'rsatayli. Mana do'stlar. Sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Orqasida 2ta kamera. Jenski ekan, mana do'stlar ko'rishingiz mumkin. Narxlari necha bo'lyapti? Bular 2 million 350 ming. 2 million 350 ming so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Yana qaysi modellar bor hozir? Tushuntirmayman. Bo'ldi, patamiz. Endi hozir ko'proq prodajada mana shu Redmi 8, 7 aralashib qolganlar. Endi qara do'stlar, sizlarga Redmi telefonlarimizni tanishtirib o'tdik do'stlar. Endi sizlarga keyingi ko'rsatib tanishtirib o'tadigan telefonlarimiz Samsung telefonlarining sizlarga xarakteristikasi va narxlarini sizlarga qisqagina ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Birinchi ko'rsatib o'tadigan telefonimiz Samsung A10 telefonini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Samsung A10 va A10S 2 xil model bor aka. Bular ham 2019 yil vipsda telefonlari. A10 bilan A10 OS'da farqi, отпечатkada, dizaynda farqi bor. Bunda ham отпечатka ekranda, bunda отпечатka orqada bo'ladi. Buni ham aytsak, akkumulyator 4000 mAh batareyka bunda, 2 SIM karta, отдельно bitta flash karta qo'ysa bo'ladi. 4G da ishlaydi. 13 megapiksel i 2 megapiksel 2 ta kamera bor. Передний kamera 8 megapiksel kamera. 2 GB operativniy, 32 GB o'zini xotirasi. Narxlari qanaqa bo'lyapti?
narxlari bugungi kundagi narxlari A10 ni o'zining narxi 1,520,000 so'm, A10S 1,600,000 so'm. A10S 1,600,000 600,000 so'm. 1,600,000 so'm bo'layaptiki A10S telefonlarimiz. Sizlarga keng tanishtirib o'tadigan telefonlarimiz Samsung A20 telefonlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. A10 telefon. Bunda 4000 mAh batareyka, безграничный экран, двойной основной камера, 3 ГБ оперативная, 32 ГБ uzun xotirasi, old камера 8 мегапиксель, а orqa камера, unda 3 камера бор, bittasi 13, bittasi 5, а bittasi 2 мегапиксель камера. Narxlar nechta bo'lyapti? 2,155,000. 2,155,000 so'm Samsung Galaxy A20 telefonlarimiz bo'lyapti ekan do'stlar. Keyingi telefonlarimiz sizlarga tanishtirib o'tiradigan telefonlarimiz Samsung A30 telefonlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. A30 va A30S. Hech xil modelli A30 va A30S telefonimiz modeli bor ekan do'stlar. Bularda ham farqi A30 bilan A30S farqi nimada desa, shu otchatka palchi bunda ham ekranda, bunda orqada kamerada joylashgan. Dizaynda farqi bor, jichi operativniy pamyatida farqi bor. 32 ГБ xotirasi, ikkalasini ham 3 ГБ operativniy xotirasi. Ikkita SIM karta, bitta flash karta qo'ysa bo'ladi. Super AMOLED ekran, тройной основной камера, 25 мегапиксель и 16 мегапиксель, 8 мегапиксель, 5 мегапиксель камерадан иборат. Мана достлар, сизларга қисқачагина характеристикасини қўлданган станшир ўтди, нархларимиз неча бўляпти? 2,250,000 so'm A30 ўзи, 2,300,000 so'm A30S. 2,250,000 so'm A30 телефонларимиз бўляпти экан достлар. A30S телефонларимиз 2,300,000 so'm дедингизми? 2,300,000 so'm bo'layapti ekan do'stlar. Endi sizlarga keyingi tanishtirib o'tadigan telefonimiz A50 telefonini sizlarga tanishtirib o'tamiz do'stlar. A50 telefonlari hozir 2019-2020 yilda eng lider prodajada turgan telefon. Bu ham batareykasi 4000 mAh batareyka, bunda ham 4 GB оперативный, 32 GB uzuni xotirasi. Orqa kamerasida 3 kamera bor, 25, 5 va 8 megapiksel kamera. Operativniy kamerasi 25 megapiksel kamera. 2 SIM karta, flash karta qo'ysa bo'ladi. Skaner, отпечаток пальцев bor. Uzki, chiroyli, mana dizayni. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Narxlar nechta bo'lyapti? Bular bugungi kundagi narxi 2,626,000 so'm. 2,626,000 so'm. 2,626,000 so'm bo'lyapti ekan do'stlar. A50 telefonimiz. Keyingi sizlarga tanishtirib o'tadigan telefonlarimiz. Mana qana telefon pastdagi. Bular A7 modellar уже hozir Samsung buni bozordan oldi. Bular yo'q. Chiqmay qo'ydimi shu bilan? Rabochilar. Bular maket. Ha, maket. Bular eski modellar. Yangi telefonu prosta modellar eski. Bular ham уже bozorda yo'q. Do'stlar, hozir sizlarga S10 bor, planshetlar bor. S10 mo telefonlarimiz tanishtirib o'tiramiz. S10E, S10 va S10 Plus telefonlarini. S10E, S10, S10 Plus. Bunisini tanishtirib o'tinglar birinchi bo'lib. S10 SE mana xarakteristikasi mana shunda yozilgan. Mana do'stlar, Samsung S10E telefonimiz juda ham chiroyli ishlangan. Yangi holatda telefonimiz do'stlar ko'rishingiz mumkin. Ishlashlari ham juda ham zo'r holatda do'stlar. Sizlarga xarakteristikasini tanishtirib o'taman. Samsung S10E telefonimiz do'stlar ikkitalik kamera ekan, 16 megapiksel. Ikkinchi kameramiz 12 megapiksel va frontalni kamera, oldi kameramiz 10 megapiksel ekan do'stlar. Ekranimiz AMOLED ekran, Full HD do'stlar. Narxlari nechta bo'lyapti bunisi? 6,5 million so'm Samsung Galaxy S10E telefonlarimiz bo'lyapti do'stlar. Keyingi sizlarga tanishtirib o'tadigan telefonlarimiz mana do'stlar, Samsung S10 telefonimiz, ko'rishingiz mumkin. Ishlashlari ham juda ham tez. Telefonimiz juda ham zo'r ishlangan do'stlar.
ko'rishingiz mumkin do'stlar. Xarakteristikasini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kameramiz do'stlar, 3talik kamera. 16 megapiksel va 12 megapiksel va keyingi kameramiz ham 12 megapiksel ekan do'stlar. Oldi kameramiz, frontalni kameramiz 10 megapiksel. Ekranimiz AMOLED HD AMOLED ekranimiz ekan do'stlar. Batareykasi 3400 ekan hajmi do'stlar. S10 telefonlar deysiz bo'lyapti. 7 million so'm Samsung Galaxy S10 telefonlarimiz bo'lyapti ekan do'stlar. Keyin sizlarga ko'rsatib o'tgan telefonimiz Samsung Galaxy Plus telefonini sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, telefonimiz juda ham zo'r ishlangan holatda. Telefonimiz haqiqatan ishlashdan boshqa narsaga yaramaydi do'stlar. Ko'rinish dizaynerga gap yo'q do'stlar. Ortiqcha sizlarga maqtashga hojat yo'q. Tri-angle kamera, orqa kameramiz va oldi kameramiz ikkitali ekan do'stlar. Orqada 3ta, oldida 2ta kamera ekan do'stlar. Xarakteristikasini sizlarga tanishtirib o'tamiz do'stlar. Orqa kameramiz 16 megapiksel, keyingi kameramiz 12 megapiksel va 3-chi kameramiz ham 12 megapiksel ekan do'stlar. Oldi frontalni kameramiz 10 megapiksel va keyingi kameramiz 3 megapiksel bo'lyapti. Tashli do'stlar. Ekranimiz AMOLED HD. Batareyka hajmi do'stlar 4100 hajmi ekan do'stlar batareykamiz. Samsung S telefonlarimiz plyuslar deysiz bo'lyapti. Plyuslar. 7.5 million so'm Samsung Galaxy S10 Plus telefonlarimiz bo'lyapti ekan do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarga hozir mana shu Samsung Galaxy eng oldi telefonlarni sizlarga tanishtirib o'tdik do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarga sal pastroq modeli pastroq telefonlarimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Samsung Galaxy G7 telefonimiz ekan do'stlar, narxlari 1 million 685 ming so'm bo'lyapti ekan. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Samsung Galaxy G7 telefonimiz ikkovi bir xil ekan do'stlar, faqat rangi boshqacha ekan. Bunisi oq, bunisi qora ekan do'stlar. Keyingi sizlarga ko'rsatib o'tgan telefonimiz Samsung Galaxy G7 Neo telefonimiz do'stlar. Narxlari 1 550 000 so'm bo'lyapti ekan. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Mana bu tomonda ham Samsung Galaxy G5 telefonimiz narxlari 1 550 000 so'm bo'lyapti do'stlar. Bu tomonda mana Samsung Galaxy G2 Core degan model ekan do'stlar. Narxlari 1 50 ming so'm bo'lyapti ekan. Bu modelimiz ham 1 50 ming so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Mana bu tomonda yana boshqa modelli telefonlarimiz do'stlar, Samsung Galaxy G1 telefonlarimiz ekan. G1 mana chekkasida 6si ham bor ekan do'stlar. Bu tomonda ham G7 6 raqamli ekan do'stlar, sizlarga o'ng tomonda kichkina 6sini aytgan ekanman do'stlar. Uzr so'rayman sizlardan. Samsung Galaxy G1 6 telefonlarimiz 1 million so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Keyingi telefonimiz Samsung Galaxy G1 AK degan telefonimiz ekan mana. AK bitta. Aytsinmi? Uzr do'stlar, sizlarga inglizchani sal qalpoq qilib kiydirib qo'ydik. AK bo'lsagan, aytsagan modeli. Uzr so'rayman. Mana do'stlar, endi sizlarga Samsung Galaxy G1 Ice telefonini o'g'inlab turib sizlarga nomini aytyapman. Narxlarimiz 950 ming so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Bu tomonimizda bo'lsa mana Samsung Galaxy G1 Mini, bu tomonda Samsung Galaxy AK, inglizchani qotirib qo'yapti do'stlar. Torneo ekan. Samsung Galaxy G1 Samsung Galaxy G1 mini telefonlarimiz 650 ming so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Narigi telefonlarimiz ham 650 ming so'm bo'lyapti ekan do'stlar. Samsung Galaxy AK 4 Neo deyilgan ekan do'stlar. Mana do'stlar, bu tomonda bo'lsa Samsung planshetlarimiz ekan do'stlar, sizlarga bir qator bularni ham narxlarini tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Samsung Tab A planshetimiz, aytaman planshetimiz nechta bo'lyapti ekan? Samsung Tab A.
2250 ming so'm Samsung Tab A modelli telefonimiz bo'layapti ekan do'stlar. Keyin sizlarga ko'rsatib o'tadigan planshetimiz Samsung Galaxy Tab telefonimiz bo'layapti ekan do'stlar. Sizlarga mana yaqinlashtirib ko'rsatishimiz mumkin do'stlar. Bu planshetimiz do'stlar 1950 ming so'm bo'layapti ekan Samsung Galaxy Tab A modelli planshetimiz do'stlar. Bu tomonda Samsung Galaxy Tab A modelli telefon planshetlarimiz do'stlar mana ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar sizlarga qo'ldan kelgancha telefonlarimizning narxlari va xarakteristikalarini tanishtirib o'tdik do'stlar. Ko'rishingiz mumkin mana sentrimizdagi Temur akamizning sizlarga telefon magazini ko'rsatib o'tdi do'stlar. Mana shu magazinimizga do'stlar nafaqat telefonlar, har xil mana smart soatlar do'stlar. Telefonimizga har xil aksessuarlar, telefonimizdan tashqari juda ham ko'p kerakli narsalarimiz bor ekan do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Mana shu magazinimizga kelsalaring do'stlar, telefonlarimiz juda ham sizlarga chiroyli narxda kelishtirib beramiz do'stlar. Telefonimizni olganlaringizda pullaring o'zlaringiz bilan qoladi do'stlar. Juda ham kelishtirib sizlarga hamyonbob darajada narxlarini kelishtirib beramiz do'stlar. Aloqaga chiqish uchun mana shu magazinimizga do'stlar aka telefon nomeringiz nechchi? 91. 91lik kodi bilan 159 2909 do'stlar, bemalol aloqaga chiqib kelishlaringiz mumkin do'stlar. Mana do'stlar, bu yerda ham har xil telefonimizga aksessuarlar, juda ham ko'p naushniklar xilladan topishingiz mumkin do'stlar. Mana bu tomonimizda smart soatlar ekan do'stlar. Chap tomonimizda aksessuarlarimiz. Kelasizlar do'stlar, sizlarga faqat chiroyli narxda faqat biz qilib beramiz do'stlar. Bu tomonimizda mana knopkali knopkali telefonlarimiz do'stlar. Mana bu tomonda. Sizlarga qisqacha tez narxlarini sizlarga aytib ketaman do'stlar. Sizdan idealni aytib. Bular qanaqadir? Bular Nokia'lar. Bular Nokia'lar, ha? Operatsiyani pamyatchi. Просто сменеси. Чёрный. Я буду забрать на большом. Просто плюс болады, да? Қымбатроқ. А, бикью телефонлар, булар Samsung, ой, Ўзбекистон бозорига энди кириб келди. 1 йил гарантия билан официальный телефонлар. Modellar har xil bor. Mana manular maktab o'quvchilariga yaxshi. 1400 ming ekan. Maktabga prostoy telefon aytishyapti. Kamera, pamera, biz kamera degan uchun. Ular o'quvchilarga mos, yosh kattalarga babushka fon, i mana lyubushkaga qisqalarga lyubushkalar. Ular vayinilar uchun. Ular o'quvchilar uchun. Mana do'stlar, sizlarga o'sha knopkali telefonlarimizni ko'rsatib o'tdik. Agar videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, do'stlar, mana shu pastdagi kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring do'stlar. Sizlarga keyingi qanaqa model telefonlar qiziqishini sizlarga kommentariyaga yozsalaring, sizlarni kommentariyalarni gaplaringizni inobatga olib, sizlarni fikrlaringizga qarab narxlarni chiqarib o'tamiz do'stlar. Mana shu telefonlarimizni do'stlar, keyingi videomizda bizni kuzatib boring va albatta pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib, videomiz yoqmasa albatta klass tugmasini bosishni ham unutmang. Mana shu telefonlarimizni sizlarga do'stlar keyingi videolarimizda narxlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz do'stlar. Biz bilan birga qoling, sizlar bilan har doimda Rustam Kasimov bo'ldi do'stlar.